Men qayerdaman hozir shunda? Jonlarim yo'q. Yo. Oh! Kampir! Oh! Yo'qol! Trening! Nimadir bu? Va! Ey! Qani bording? Yoqqa bir gapir. Yaraman. What the fuck is it? Men ham Steve. Sen ham Steve, men ham Steve. Nima farqi bor? I. Men shapatanga o'lib qoldim. Biz qayerdamiz? Faqat sen men ovoz. Aka! Nega seni boshing Maksimum 7900. Nega seni boshing Steve? Bilmayman bu. Voy. What the fuck? Emin, Ha. Aytgancha men bir kundan beri yashaganman, ishon. A, stop, bola, barchaga yoqmayapti gap menga. Barchaga salom alaykum do'stlar, sizlar bilan Bakirjon kiringga men yerga. Bugungi videoda biz bilmayman qayerdamiz, Custom Hearts. Yerga yozib qo'yibdi katta qilib Custom Hearts. Qancha Bir. Xullas, o'qing. Crafty. Dimension Juniors Club Cauldron The Cool Crazy World. Короче, bu yerda faqat so'zlar, hech qanaqa greeting yo'q. Oddiy qilib aytganda, jon yig'ish, o'ldirish, do'stlashish, Okey. sayohat. Sen boya menga qarab so'kinyaptimi? Xo'p, mayli. Yo, bu kim? Craftymi sen desang? Talk you Crafty. Crafty bilan gaplashing. Crafty? Bu yolg'iz Nasti mening ham jonimga tekkan. U bir paytlar mening ham jonimni so'rib olgan oddiy qilib aytganda. Lekin men sening joningni qanday to'ldirishni bilaman. Bunda senga doktor va men yordam beramiz. Sen mo'l bo'lgan tushadigan qizil yurak parchalarini to'plashing va ularni men aytgan moblarda ishlatishing kerak. Shu orqali sen o'zingga jon yig'asan. Deb aytdi Crafty. Savol bersam, Men faqat tarjima qildim. Nega bu yerda bir kishini aytyapti? Biz ikki kishimiz tushundingmi? Ey, ko'zlaring o'yga o'xshamay. A, bu shunday kim? Doktormi? Brat, ana bu qani? Ya, qoshig'ing yo'q. Bu yerda, bu yoqda yana lootlar bor ekan. Qani qayerda? Hoppa, bu yerda Yo'q, kirgisi yo'q. men yerda ham bor ekan. Sandiq. Va, mana yerda loot. O'zingga yig'ib olganingiz xullas. Xullas, biz kuchayamiz. Yo'q, ey. Lo'qdig'anmi? Bu yerda pishmagan go'sht bizga pishmagani kerak emas. Uy, yaramas, uni qalqonlari bilan talqon qilaman deydi-ku. Olloh almasin, xullas. Bu yoqqa yo'qchi, bu yerda nimadir bor. Stop, mana nima? Ey! Mana yerda uy bor ekan. Qayerda? Yo, buni yashirmasak. Yo'q, rost. Donkey Kong? Donkey Kong. Men o'yin o'ynayapman. Bular ham yashirmas emasmi? Yo'q. Qanaqa joylarga bilmadim, lekin ketsak ham bo'laveradi endi. Так, Nerede? pastga tushish kerak. Tushmayman. Tufak videosida ko'rganmiz. Yo'q, men bilmayman, bilmadim. Menga qiziq judayam. Mayli, nima bo'lsa men tashqariga chiqdim va birdan Bu boya craft etgan narsalar. Aytgancha bu yerda faqat oddiy emas, binafsha yashillari ham bor. Keyin Aytgancha. boshqacha moblarni o'ldirish haqida. Aytgancha, ular to'g'ri Aytgancha. U nima dedi? Haligi. Men tovuq o'ldiraman. Qotil. Voy, To'qqiztasini yig'. chiqib ketma. O'zingga birinchi to'qqizta yig'. Aha, bo'ldi, tushundim. Tushundim. Tushundim, shunaqa yurakchalardan nechidir millionta kerak ekan. Jami Hamma menikini olding sen emas. 9ta, точно 9ta. Men yurak bermayman lekin aytib qo'y. Bersak topish kerak. Xo'sh. Выживание qilib bu. Bu menda cho'chqalar ham bor, cho'chqalardan ham tushaman menimcha, hozir ko'ramiz shuni tekshirib. Men bolta jang qilyapman. Meni qilish. Ya, cho'chqalardan ham tushar ekan, siz ham o'zingiz bola o'zingiz. Ha, men nima Yo'q, qilyapman bana bu? sabzini ko'pligini. Bir stak sabzi olay, kerak bo'ladi. Shekilli. Oh, deni ko'prik to'ldirib qo'yibdi, ko'prik emas. Bu. Voh! Xullas, biz hozir mana shunaqa boya qizilcha yurak parchalarini yig'ishni qilyapmiz. Video stop. Bazaga. Men ham. Bazaga qaytib o'tirmaymiz. Nimaga? Ketamiz bu yerdan. Bazaga bor. O'sha. Jami 12 ta bor. Bu hattoki sizga ham yetib ortib ketadi. Men keldim mana. Cho'chqani o'ldiray. Shart emas. Mana verstak. O'zingizga bitta yurak yasab oling. Craft shuni deganmidi? Ha. Buni kimga qilish kerak? Yes, that's it. Now that you've got your first heart container, you should find a villager or a goat and use that on them. Yoki житель yoki Yo'q, bilmadim. echkida sinab ko'r deyapti. Nima qilamiz? Ha, bilmayman, ko'p. Bilmaydim. Ana yozib qo'yibdi. Mountain, ya'ni tog'. Yana bilmadim. Bu kartani YouTube tomonidan chiqargan aytgan holda Facebook kartani cho'kkanimiz yo'q. Mana shu odam bor degan hech degan. Yana cho'kyapmiz. Biz ikki ko'rgan cho'kyapmiz. Ey, ey, ey. Siz bajarasiz, qo'shib meni. Nega bir doktor bilan chiqargan Telegram kanalidan qilib qoldik, ammo men ham kichkina qilishim ichida. Ya'ni yo'q bo'lsin. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Nima, qo'lingizdagi yurakchami? Echkini yurak, echkini yurak. Oh, echki. Bitta uraman ekan, shuni qo'yib ketaman. Bak. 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 Ya buni yesam bo'lar ekan. O, ana tayyor. Men yedim. Hey, you got your very first mob, Voy! dude. Jim bo'lib tur, bo'lib tur. Shuni anavi qilaman. Mayli, mayli, jim bo'lib tur. Oh, Seriously. buzar ekan. Sho'xni qara, vuy, qulog'iga ham urib men ham davay. O, sen ham. Collected the Yana so'kinaman. Bu nima qilish kerak? job. If you Jump. sneak and O'tirib, time your bu bos jump, o'tirib turasan, keyin bossan. now ram through the blocks. Voy. Energiyasini saklaysan. Voh. Qisqa. Yo'q, temir. Echki kuchi qisqa temir, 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 bir temir, bir Temir Ahmedov. Temir Ahmedov. Temir tushmadimi? Tushdi. Tushmadi. Endi. Yana shoxlaydi bu. Qo'chqar borki, qo'chqar. Ana chiqamiz endi men, ana chiqish emas. Kurash yo'qqa. Senda nechta bor? Mobilovcha. Men negadir Aqldan ozdim. Men negadir boshqa O'tasan, qancha nega Ana mayli, nega yo'q, keyin yana kerak, kerak. Yo'q, qo'ying, ha, yo'q. Oldindan bor, oldindan bor. To'xtang, agar bu yerga qizil yurakchalar kelgan bo'lsa, bu yerga yigitlar ham bo'lishimiz, yana nima bo'lishimiz kerak. Bu ko'p qo'ymaydi, yana albatta. O'rta ko'rdim. Nega so? Yo'q, yo'q, stop, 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 yaqinda. Sen bor, xalq. Yo'q, yo'q. Mana bu keldim. Narsalarni donasigacha qaytarib ber. Yo'q, qanday dedi? Mana siz bermang. Ye. Yaxliga javob ekan. Yana o'rganamiz. Nima deb yonida nima deb? Yo'q, kerak, chunki tun bo'ldi, ana o'shani qo'yib ketishadi. Voy, sug'orish bilan pamuk qo'yman. Biz hozir nima bo'lishi? Video stop. Akam yana hamma yoqdan mob izlab yuribdi. Men esa mana shu atrofdagi cho'chqalarni o'ldiryapman. Men o'ldim. One shot. Narsalar qayerdaligini bilmayman. Shuning uchun ham o'zingiz topib oling. Biz esa davom etamiz. Menga farqi yo'q. Men uxlayman. Uxlayman. Sibalsa bolalaring. Tong bo'ldimi? Ana mayli, jangga olg'a. Nechta bo'ldi? Bilmayman endi. Endi beshta yurak. Bo'ldi. It looks like my Zo'r, zo'r, zo'r jigar. Village. Bu yerda qishloq bor ekan, aka. Xo'sh, yaxshi. Oldimda golem bor. Men golemning yuragini olmoqchiman. O'zi bu bilan golemni olib bo'ladimi? Bilmayman. Xo'sh, mana yana bitta yurak va golem. Nima bu golemga o'tmaydimi? Nima shoxim bor? Ahmoq, men ko'rdim-ku golemni. Mayli, Faqat unda. yadro yurak bo'lishi mumkin. Xullas, men village ko'rdim. Ha, yigit meni qo'limda. Yaxshi, yeymiz. Birlikka uch deb. 4 5 6. To'xtang, to'xtang, qarang. What the fuck? To'xta mana. 1 2 2 3. Ye Bu burning seni. villager hearts. Oh, Oh. dude. Yo'q. Ya bana, ya bana minions. Attacks now. Ular nima qildi? Toppa, toppa, bos. Now that you got more hearts, come back. Nima qilib beradi ular? I think I got something. Hech narsa qilmayapti-ku. Oyog'ingni atrofida yurib boshingni. Anov negr bazaga qayt, kallang chakaman deyapti. Ketdik bazaga. Yaxshi. Yura davri o'tib ketdi. Keldim, gapir, nima deysan? I think this will help us get a leg up on Nasty. Dr. Hart called it a sheep cattle. Ha, tushundim. Whatever that means. Nima ekan? Buni gapini eshitib jonga deb ketdi. Yo, boshasi bermaskan. Nima? Nima Xullas. deyapti? Ye, bu nima bu? Nima nima? Bu doktor bu nima? Doktor. Savol. Hozir житель sizga nimadir berdimi? Да. Nima ekan? Hozir o'zim borib ko'rib olaman, shart emas. Draftdan olib kel bu yoqqa. Negadir menga ochilmayapti. Yaramas Buni doktor. qo'yga yedirish kerak deb yozib qo'yilgan katta, faqat shuni Yaramas bilaman. doktor. Menga uni bermayapti. Unda bu yoqqa kel. Buni qo'yga yedirib ko'rish kerak. Nimadir bo'lar keyin balki. Nechta oldingiz? Bitta. Bitta Bitta berarkan. olmadingiz. Bitta berarkan o'zi. Menga bermayapti-ku. A, mayli, ketdik. Qo'y Olmadimi ikkalasi. yana? Men qo'y ko'rdim. Qani? Futfilometrga mayli, farq yo'q. Dengizlarni oshib turib Suarez bo'lib ketishi kerak. Nega endi Suarez? A, chunki suvdan pishganda O, u. mana. Ana shu qo'y. Keyin. Men kelyapman, kelyapman. Xo'sh, keyin kimniki bo'ladi bu yurakcha? Kim biladi? Ya, yurakchani Qo'yni ber. Apka yurakchani vrachga. Ye. Ey, kimsan ey? Urardim, senga yurak. urardim, urardim. Urardim. Menimcha buni urib yuborish kerak. E, jang qil. Voh! Muncha kim jon uradi? Baraka topkur. E, o'tirib borib zarba. Tezroq, men bu narsani bera olmayman, uzr. Voy, kirib qol. Teshikka tiqildi. Voh! O'lma, o'lma, o'lma. Ya, o'lmayman men bu qo'yga. Qo'yga o'lsang, lekin bir hafta o'laman, bilasan-a? Voy, bitta jon. Qoch men, qoch men yo'yaman buni. To'xtang. Shuni qilishim kerak. Aa. Yoydim buni. 10 ta obsidian. Olmos qilibdi. Ey! Kampir! Nima kerak senga shum kampir? Nima deydi? Men urma, jonim kam. Fair. Nasty, you can't just change the game like that. Oh, I'm freaking U out. qoidalarni o'zgartirdi xullas. But those radioactive mobs should drop O'ylab qaraydigan bo'lsam, letting you endi yadroviy jang tufayli moblar ham yadroviy bo'ladi. Demak, sen yadroviy moblardan yashil jon parchalarini yig'ib qo'ya olasan. Unda biz yadroviy moblarni ishlaymiz. Meni. O'rgimchak yo'q. Hep creeper orqangda. Va, kirib. Va, men olib qoldim. Bor, aka. Nima? Yadroviy. Menga Mana birinchi radioaktiv mob va bu nima bu? Yubris pudim. Chiqaygan, pudim. Va, mana meni birinchi reaksiya. One green heart piece, same as before. Let's grab 9 of them. Ey, uzr, uzr. Radioactive Uzr. heart container. Video bo'ladi. Creeper menimcha yo'qolib qoldi. Birgalikda portal yoqamiz. Ikkita yondirdik. 1 2 3. Vuy. Video shu joyda o'z nihoyasiga yetdi.